Hurmatli talabalar, bizning student 2.0 loyihamizda qatnashishni va unda nimalar o'rgatilishini istasangiz, 24-yanvar kuni bo'ladigan qimmatga ishlash bo'yicha bir kunlik treningni taklif qilaman. Bu treningda siz qanday qilib qimmatga ishlash, talabalik davrida yaxshi pul topish haqida zo'r bilimlarga ega bo'lasiz. Demak, aziz talabalar, student 2.0 loyihamizda nimalar o'rgatilishi, nima yutuqlari borligi haqida 24-yanvar kuni yana batafsil gaplashamiz. Barchalaringizni bir kunlik treningimda kutib qolaman.